Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun ham sharhlar orasidan tanlab olingan ayrim savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Salom doktor, menda follikulang o'lgan deb tashxis qo'yilishdi. Davolansam follikul hosil bo'ladimi? Yoshim 20 da. Ayollar tug'ilganda, o'sha qiz bola tug'ilganda onani qorinida nechta follikul bilan tug'ilgan bo'lsa, o'sha follikul ayol voyaga yetgandan keyin, hayz ko'rishni boshlagandan keyin har oyda ma'lum sonda yo'qolib ketishi boshlanadi. Bitta ikkita follikul dominant follikul bo'lib, ovulyatsiya bo'lib yo'qoladi. Qolgandan bir necha 10 minglab follikullar har bitta sikl davomida o'lib ketadi. Ya'ni o'sha paytda yo'qolib ketadi va yangidan follikul hosil bo'lmaydi. Endi ayrim holatlar bo'ladi. Masalan, tuxumdonda operatsiya bo'ladigan bo'lsa, yoki kimyoterapiya olinadigan bo'lsa, yoki rentgen shu tuxumdon sohasini, kichik tog' sohasini ko'p marta rentgen qilinadigan bo'lsa, yoki qandaydir radiatsiya nurlar ta'sirlari, boshqa ta'sirlar bo'ladigan bo'lsa, bu follikullar normada kamayishidan ham ko'ra tezroq kamayib ketib qoladi. Masalan, operatsiya qilib tuxumdonni ma'lum qismi olib tashlanadigan bo'lsa, o'sha yerdagi follikullar hammasi birdaniga yo'qoladi. Yoki stimulyatsiyalar. Orqa-orqa stimulyatsiya qilinaversa, o'sha ayolni homilador qilaman deb kerak emas dorilar qilinaveradigan bo'lsa, bu narsalar ham follikulda sezilarli darajada kamayib ketishiga olib keladi. Ayollarda follikul sanalgan bo'ladi, ya'ni ma'lum sonda bo'ladi, bu ko'paymaydi. Erkaklarda spermatozoidlar har kuni millionlab ishlab chiqariladi. Ularda o'sha ishlab chiqaradigan joyda moyakda muammo bo'lmaydigan bo'lsa, bu yetarli miqdorda kunda ishlab chiqarilaveradi. Lekin doimiy ishlab chiqarib turiladi. Endi ayollarda follikul hosil bo'lmaydi. Agar sizda follikul o'lgan degan bo'lsa yoki follikul yo'q deydigan bo'lsa, bu ko'paymaydi. Agar bitta ikkita follikul bo'ladigan bo'lsa, kam sondagi follikul bo'ladigan bo'lsa sizda, o'shalarni saqlab qolishga harakat qilish kerak. Saqlab qolishda eng ishonchli qulay usuli bu o'sha follikulni olib turib muzlatib qo'yish. Eko qilinadigan klinikalarga borasiz, eko qilinadigan klinikada stimulyatsiya qilib sizdan bir nechta follikulni oladi. Uni follikul holatida yoki urug'langan holatda agar turmushga chiqqan bo'lsangiz, o'sha erdan sperma olib turib, eringizdan urug'lantirib turib, embrion holatida muzlatib qo'yadi. Qachon kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda qo'yilaveradi. Shunday qilib turib, agar follikul zaxirasi sezilarli kamayib ketgan bo'lsa, tabiiy homilador bo'lolmaydigan bo'lsangiz, shunday qilib saqlab qolish mumkin. Endi buni saqlab qolishdan maqsad follikul ko'paymaydi deyapmiz, sikldan siklga o'lib kamayib boraveradi deyapmiz. Ertadan keyin, ya'ni hozir eko qilib turib bitta homilani qilib olsangizda, 4-5 yildan keyin bitta homiladorlikka harakat qilamansiz, unda ekoga yarasha ham chiqmay qolishi mumkin. Shuning uchun ham kam sonda bo'lsa ham olishda imkoniyati bo'lsa, olish kerak bo'ladi, olib saqlab qolish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum doktor. Menda 8 oylik homilador jigarrang qon kelib turibdi. Xavfli emasmi? Xavfli bu. Homilador ayolga qon kelishi akusherlikdagi eng xavfli holatlardan biri. Endi jigarrang qon nimadan keladi? Buni bilish kerak. Yo'ldosh ko'chib turib, u yerda gematoma bo'lib turib, gematomadan kelib turgan bo'lishi mumkin. Bu juda xavfli holat. Yoki bachadon bo'ynida ochilish ketib, erta tug'ruq xavfi bo'lib, ochilish bo'lib, o'sha bachadon bo'ynidan kelib turgan bo'lishi mumkin. Bu ham onaning salomatligi uchun emas, lekin bolaning salomatligi uchun xavfli. Sababi bu muddatda 8 oylikda bola tug'ilib qoladigan bo'lsa, tabiiyki bu yetilmagan bola bo'ladi. Moslashib ketishi biroz qiyinroq bo'ladi. Ya'ni yashab ketishi biroz qiyinroq bo'ladi. Shu nuqtai nazardan xavfli. Doktorga boring, hozir siz ginekologingizga boring, ko'rsin, ko'rib turib tavsiya beradi. Erta tug'ish xavfi bo'lsa, uni davolash kerak, yo'ldosh ko'chib gematoma bo'lsa, uni davolash kerak. Assalomu alaykum doktor. Menda 2 kundan buyon suv ketyapti, ozdan, ba'zida ko'p miqdorda ketadi. Kecha o'tda tekshiruvga bordim. 36 haftaga to'ldi, lekin menda og'riqlar yo'q. 36 haftada tug'ish mumkinmi? Tug'ish mumkin, istalgan vaqtda tug'ish mumkin. 22 haftadan boshlab tug'ruq hisoblanadi, istalgan vaqtda tug'ish mumkin. Faqat bola yashab ketishi kerak. 36 haftada tug'ilgan bola ko'pincha yashab ketadi. Bir 80-90% holatda yashab ketadi bu bola. Bu bolani ko'proq yemizdirish kerak, issiqroq tutish kerak. Ozgina yordam berilsa ko'proq yashab ketadi. Endi suv ketgandan keyin tug'ruqxonada nazoratda bo'lish kerak. Suv ketsa, erta muddatda, ya'ni homila yetilmasdan turib suv ketadigan bo'lsa,
erta tug'ruqni oldini olish kerak. Shu maqsadda ham tug'ruqxonada bo'lishingiz kerak. Erta tug'ruqni oldini olinadi, antibiotiklar qilinadi, xorion amnionit deymiz. O'sha amnion pardani yallig'lanishi, shu narsalarni oldini olishga harakat qilinadi. Umuman bu narsalar uchun doimiy nazorat kerak bo'ladi. Va yana bir marta takrorlab o'taman. Qog'onoq parda yoriladigan bo'lsa, odatda 4 sutkani ichida 95-96% holatda tug'ruq bo'ladi. Ko'pincha 1-2 sutkada bo'ladi, bo'lmasa 4-sutkagacha bo'ladi. 5% holatdagini tug'ruq boshlanmasdan muddatiga yetib borishi mumkin. Qolgan paytda tug'ruq bo'ladi. Shuning uchun sizga beradigan tavsiyam shifoxonaga boring, tug'ruqxonaga boring, u yerda yotib nazoratda bo'lish kerak. Davolanish kerak emas, nazoratda bo'lish kerak aynan. Chunki bu kasallik davolab bo'lmaydi. Qog'onoq pardadan butunligi tiklanmaydi. Endi azdan suv ketib turaveradi. Borib nazoratda bo'lish kerak. Tug'ruq boshlanadigan bo'lsa tug'asiz, tug'ruq boshlanmaydigan bo'lsa tug'ruqni kutib yotasiz. Assalomu alaykum doktor. Kesir bo'lgan joyimda hayz kelgan vaqti qonib ketyapti. Har oyda shunaqa bo'ladi. Nima sababdan shunday bo'ladi? Buni sababi endometrioz. O'sha operatsiya paytida bachadon ichidagi endometrioz ozgina qismi, ko'zga ko'rinmaydigan qismi uzilib chiqib turib, teridagi yaraga yopishib qolgan. O'sha yerdagi chandiqqa yopishib qolgan va bu endometrioz hisoblanadi. Har safar, har oy bu yerda ham hayz paytida, sikl davomida bachadon endometriga xos bo'lgan o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni bu birinchi fazada o'sib boradi, ikkinchi fazada o'sha ikkinchi fazaga xos bo'lgan o'zgarishlar bo'ladi hamda hayz paytida bu yerdan ham hayz ketadi, ya'ni qonib ketadi. Bu endometrioz bu sizning holatingiz. Buni davolaydigan yagona bir yo'lingiz operatsiya qilib tashlash kerak. Xirurgga yoki ginekologga ko'rining, o'sha endometrioidni o'choqda, teringizda turgan o'choqda kesib olib tashlaydi. Sog'lom to'qima chegarasida kesib olib tashlaydi. Olib tashlagandan keyin bu muammodan qutulasiz.